Assalomu alaykum. Assalom. Yaxshi yetib keldingizmi? Xo'sh, O'zbekiston Respublikasi Xorazm viloyati Urganch shahri. Xorazmda tushdimda. Bo'ldi, zo'r. O'razboyev Jahongir 81-yil. Неспецифический язвенный колит в стадии выраженной активности. Псевдополипозизм bor ekan. Болезнь Крона вопрос haqida. Наружный свищ. Ko'zyarazam bor. Qani. Gapiring endi. Qancha vaqtdan beri kasalsiz? 3,5 yil oldu. 3,5 yil. 22'nin dekabrida. Endi davolangan uslublaringiz haqida tushuncha bering. Qayerga bordingiz? Shunda kustayatdim. Natija berdimi? Natija bir yilda yaxshi yurdim. So'ng yana qaytalab. Xo'p, qaytaladingiz. Keyin nima qildingiz? Keyin shu rayonning yerlarini ko'rindim. U yerchi? Shu yer ham foydasi tegdi, endi yaxshi bo'lib ketmadimda. Xo'p, necha marta tashqari chiqasiz? Hozirmi? 5-6. 5-6. Choptirib qoladimi bir faslda tez tualetga? Ishingiz kelib? Shu birdan hisob qoladi. Birdan hisob qoladimi? Yozilganingizda axlatda nima ko'rasiz? Iring, qon, aralashma? Shilta bor, qon aralash. Shilta bor. Axlatdan keyin tushadi. Endi davolash metodikamiz to'g'risida. Bizlar 10 kun davomida davolaymiz bu yerda. Klizma qilinadi, giyohlardan tayyorlanib. O'sha klizma bilan ichakdagi hamma ipiriqlarni yuvib tashlayman. Yuvib tashlagandan keyin bir kunda juda toza bo'lmasa ham ikkinchi kun toza bo'lib qoladi. Ana undan keyin boyagi ko'rgan doringizni, termosdagi dorini qo'lingizga har kuni tutaveraman. Keyin ertalab beraman, kechgacha tugatasiz termosda. O'sha sariq dori yarangizni bitkiza boshlaydi. Qayerdan bilamiz uni? Faqirga ertalab yozilasiz-ku. Sifatiga qarab. Uni rasmga olib boraveraman. Birinchi kun qanday, ikkinchi kun qanday. Rezultat o'zingizga yoqa boshlasa, bo'ldi. Shuni o'zi sizga katta gap. Siz bilyapsiz, shu dori haqiqatan ta'sir qiladi. Demak, kutishingiz kerak. O'z vaqtida. Balkim 10 kunda tuzalasiz, balkim 20 kunda tuzalasiz, lekin 10 kundan ziyod emas. Chunki charchab qolasiz. Siz dam olishga ketishingiz kerak. Videolarni ko'rdingiz. Ha, ko'rdim. Kimda ishi bitsa, o'sha video olinyapti. Ishi chala qolib, masalan, yozilgan paytda ozroqgina shilta qolgan bo'lsa, umuman videoga olmayman. Bu chala ish qo'llanadi. Yana bir marta keling deyman. Keyin ishi bitgandan keyingina video qilinadi. Ko'plariniki bir martada bo'lib ketyapti-da. O'shaning uchun. Tushunarli? Savollaringiz bo'lsa ayting. Bo'ladi, davolanib ko'ramiz. Bo'ldi. Salomat bo'ling. Yaxshi dam oldingizmi? O'razboyev Jahongir 81-yil. Xo'sh, заключение. Nyak stadiya выраженной активности. Mana do'stlarim, mana shunday iringli holat bo'yicha kelgan. Заключенияsi nyak deb yozilgan. Psevdopolipoz толстоободочного кишки deb qo'yibdi. Болезнь Крона degani вопрос qo'yilgan. Наружный свищ. Yo'q, davolan. Kelgan paytingiz 4-iyun 26-yili, bugun esa 13-iyun. Bir kunda 5-6 marta axlat kelyapti. Qorin dam bo'ladi, ovqatdan keyin yozilishga chopaman. Axlatimda sliz bilan qon bor. Mana 10 kunlar bo'lib qoldi davolashga. Nima o'zgardi? Hammasi yaxshi. Nima masalan? Qorin dam olmaydi. 1 Tualetga chopish 1-2. 1-2. Sliz bilan qon axlatda. Eng muhimi nyakning, ya'ni Qon yo'q. Qon yo'q. Sliz bormi?
Siz bir ikki kun burun bor edi, hozir bir ikki kundan beri ko'rinmadi. Ko'rinmadi. Hmm. O'zingizni sog'aydi deb hisoblaysizmi? O'zimda hadavr yengil. Yengilsiz, ha? Hmm. Qancha bo'ldi kasal bo'lganingizga? 3,5 yil. 3,5 yildan beri qiynalyapsiz. 22 dekabrda. Mana 10 kunga yetar etmas Hmm. ishingiz bitdi. Mehnatni rozimisiz? Roziman. Qilgan xarajatingizga rozimisiz? Roziman. Alloh rozi bo'lsin. Siz ham Ya, rozi bo'ling. Men ham roziman. Katta Yaxshi. rahmat. Yaxshi yetib boring. Uyga borgandan keyin klizma qilib turasiz. Beraman dorilarni. Mhm. Turasiz va bir oylar o'tgandan keyin bir xabarlashamiz. Ahvol yaxshi tomonga polda o'zgarib ketgan bo'lsa boshqa kelmaysiz. Menimcha kelmaysiz. Mhm. Ishingiz bitdi. Ko'ryapman-da, Xudo yaxshi xohlasa. yozilishingiz yaxshi. Salomat bo'ling. Rahmat.